Короче, bolalar, biz hozir Supreme Duelistic Stickman o'yinini ikkinchi qismini olamiz. Ajoyib duel degan. Albatta ko'rib, obuna bo'lsinlar. Bu safar bombali o'yin bo'lmaydi. Bu safar faqat urushamiz. Короче, o'yinga kirdi. Ikki kishilikni bosamiz. Oldimda hozir Ro'zbek bor. Urushni bosamiz. Короче, 1, 2, 3. Mana uni tanlab olamiz. Ketdi. Bor. Nima? Фонарик juda kuchli. Фонарь. Qo'tirib qoladi odamni. Kechqurun tualetga borib фонарик ni ishlat. Men oldinda фонарик ishlatman. Oldinda. Nimaga lazerim yo'q? Фонарик da lazer bo'lishi kerak. Ay, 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 ay. O'zing lazer xohlading, mana lazer. Lazer qaytam. Kamroq joy ola, joy olamiz desam, juda ko'p joy oldi. Mayli, ishlov bo'lmaydi. Afsuslanmaymiz. Endi bizda mana bu bor. Bular og'ziga beradi bu. Nimaga urib urib qaytib yubordi? Фонарик ini ko'rmay qanday qilaman? Mushtini bilan bularni chaqiramiz. Olg'a, bos, es, es, ularni mana qanday narsaga yopishib qolibdi. Hey, ularni magra. Hujumda saralit. Og'zingga saqlang, og'zingga. Maki, Maki bachcha, yeb qo'ydi. O'ldingmi? Ukam. Ay, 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 bu emas, bu emas. Yo'q, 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 faqat bu emas. Faqat bu emas. Magra. Bu. O'l, o'l, o'l. O'l, o'l, o'l. Seni Ro'zbek o'lasan. Yurtyapman. Xayriyat, boshim tushdi. Biru uchga yutyapti, bilmadim nechiga. Ikki uchga. Ikki uchga yutyapti. Mana ishda bo'lmaydi. Mari Bu video, ungacha. bu video uzun bo'ladi. Albatta bu videoni 5 qismgacha olamiz. 5 qismgacha olamizmi? Olti. 6 qismgacha olamiz bu videoni. Hamma o'yinni o'ynab ko'ramiz. Albatta ko'rib olaman. Oxirida eng zo'r narsani o'zimiz tanlab ochib olamiz. Va o'sha narsani sinovdan o'tkazamiz. Test sinovidan. Aytgandik, ertaga yangi yil, barchani tabriklab qolamiz yangi yilda. Bugun Ertaga 3 dekabr. Ertaga yangi yil dasturxonni suratga olib tashlaymiz albatta. Video olgan kunimiz 39 dekabr. 30 dekabr. 30 dekabr. Hozirda 30 dekabr video olyapmiz. Ertaga 31. Короче, Ro'zbek hozircha ketib qoldi. Men tomoncha o'zim portallarni tanlayapman. Voy, yana kirdi o'yinga. Ro'zbek maki. Qochdik. Men qochdim. Portallarni o'zim garang qilaman. Garang bo'lishni xohlaganman. Hey, lazeringni ana yoqqa ol. Oh, Нахуй. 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 Menga buning ta'sir qilmaydi to'rtinchidan. Братишка, o'ynashmagan arbob bilan. Beshu uchga o'rab boshlatmoq bilan. Ha, nima bo'ldi? Ha, bor holi. Bor? O'tsinga bor, o'tsinga. Давай ko'ramiz. Stop. Kechirasizlar. O'yinni hozir to'xtatib turibmiz. O'yinni to'xtatyapmiz, kechirib turasizlar. Короче, bolalar, o'yin yana boshlandi. Ro'zbek qaytib keldi o'yinga. Ro'zbek og'ziga beraman hozir. Okey. Oh, ketdi. To'xtab. Si, si. Men to'xtab turibman men. Qotilman. Si. Men qotilni o'ldiman, sen bolamisan, menda o'ldi o'yinda. Bo'xti yetsin. Bu bachcha bo'xti yetdi. Qochdik. Chapdan, o'ngdan, tepadan, rostdan, pastdan, ustdan, tumpun, tumpi, tumpir, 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 impir, shimpir, tumpir. Lazer, lazer, lazer. To'la. Debdi. Kamera to'la jonimga tegdi. Ishlamay qoldi. Oh. Yeter. O'ldim men bechora. Shu bilan tugadi. Bolalar video to 10gacha ketadi. Hozir men o'zbek o'yindan chiqib ketganiga asoslanib, men hozir o'zbekni mazali azoblayapman. Men 10 bo'lishim bilan o'yin tugaydi. Короче, men mushtimni to'g'rilayman, mushtimni to'g'rilayman. Ma, raketa mushti. Aa, tushib ketdim. Bum! Yana yo'q, bechora. 8 bo'ldim даже. Ay. Urushni ko'ryapsan bachchalar. Mana o'zbek ham meni azoblandi. O'zbek yana keldingmi? Qo'limni ichiga qalay pichoqni qo'lima. Короче, o'zbek o'yindan chiqib ketyapti. Nimaga bilmadim. Короче, bu jang dueli tugadi. Endi Balonga o'tamiz. Buni video qilamiz. Shu. Mana shu tekish bilan biz portlaymiz. Ulan, Bu bittasi ketdi. Uy, nima? Portlama faqat. Portlama. Короче, bular shu mavzuda tugadi. Короче, obunachilar, mana shu o'yinni to hozir 10 gacha o'ynab ko'ray, keyin shu bilan o'yin tugaydi. Короче, 2-1. Yo'q, 1-1 ekan. Mana shu portlatishim kerak. Kallangga portlasin shu. Nimagar. Ko'rinarmi? Rangini sariq qilib qo'yapti. Oh, portladi qarati. Portla, portla, portla. Ay, portladi. Обязательно mehnat uchun like va obuna bosib qo'yinglar, iltimos, hurmatli obunachilar. Olmayman oldimda naxoy. Uy, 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 portladi hayoti. 5 gacha bo'ladi. Narida to 5 gacha bo'ladi, shu bilan o'yin tugaydi. Belinimiz kechaga. Uchinchi videoda futbol o'ynaymiz albatta. Oh, 2026 yilning futbolni o'ynaymiz. 3 boshlar videoga. Короче, men o'ldim. 2-2. O'yin ketyapti. Yomon o'yin ketyapti. Qoch. Nigir. Orqangdan yuraman naxuy. O'zing o'l, men o'lmayman hech qachon. Seni faqat o'ldirishim shart. Iyag'dan yeydi. Naxuy meni olib Naxuy oldimga kelyapsan? Ko'rinarmi rangimni o'zimdek qilib. La! Ket! Dahshat o'yin ketyapti, dahshat. O'ldi bechora. Oxirgi partiya qo'l so'radi. Ey, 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 kalla, kalla, kalla. O'ldim. Nima bunday bo'lyapti, ha? Oxirgi daqiqalarda, ya. Yonamiz. Uy! Uy, kallam. Oxirgi 10 daqiqa. Uy. Gol yutqazdi. Короче, yutqazdim. Nimaga bilmadim. La'nati harom. Böyle tugadi. Короче, bolalar, like, obuna bosib qo'yinglar. O'yin tugadimi, 10 yigirma keyingi safar qasddan 20 dan. Men ko'rmanda men yutdim uni. Alashdim bir ondan bacha bilan o'ynayapti. Uy. Uy. Mana bo'ldi, tamom. 5 ga 5. Durang. Короче, bolalar, shu uchun ham like va obuna bosib qo'ying. O'yin tugadi.